Kim tong atganda radina billahi rabban ve bil islami dinen ve bi Muhammedin rasulan desa Allah Taala'ga o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Gapni qarang. Bir odam tong chog'ida tong otishi bilan Allohni Rob deb rozi bo'ldik. Ha? Radina billahi robban va bil islami dinan. Islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammedni rasul deb rozi bo'ldik deb chin dildan aytayapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni Rob, tarbiya kunanda zot ekanligiga, yaratgan, o'stirgan va tutib turgan